İngilizce sözlerini bilirsiniz, lekin ulardan gaplar tuzolmaysiz mi? Unda bu video siz uchun. Birinchi navbatda siz gaplarni yasash strukturasini bilishingiz kerak. Ko'rib turganingiz ingliz tilidagi darak gap strukturasi, ya'ni birinchi ega, undan keyin kesim, ya'ni to'ldiruvchi va hol keladi. Ega, kesim, to'ldiruvchi, hol nima ekanligini agar bilsangiz, ingliz tili grammatikasida qiynalmaysiz. Endi shu strukturadan foydalanib gaplar tuzamiz. Misol uchun u soat 5 da uyga bordi. Strukturamdan biri ko'rib chiqamiz. He bu yerda ega, went bordi, demak bu fe'l, ya'ni kesim. Demak uyga, ya'ni ga qo'shimchasini olgani uchun bu to'ldiruvchi. At 5, ya'ni soat 5 da bu hol hisoblanadi. Yuqoridagi struktura o'zbek tiliga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun qaranglar, u bu yerda ega mal to'g'ri joylashtirilgan, lekin 5'de degan söz bu yerda hol, lekin u kesimning o'rnida turibdi. Uyga bu to'ldiruvchi va oxirdagi bordi bu kesim, ko'rib turibsizlar. Demak, ingliz tilida kesim asosan egadan keyin keladi, o'zbek tilida esa demak gap oxirida ishlatiladi.